Davlatimiz rahbarining 2022 yil 11-apreldagi mahallalarda yoshlarni ommaviy sportga jalb qilishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan joriy yilning fevral-mart oylarida Toshkent shahridagi mahallalarda istiqomat qiluvchi uyushmagan yoshlar o'rtasida voleybol bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasi o'tkaziladi. Musobaqa oldidan bo'lib o'tgan brifingda bellashuvlarni o'tkazish, jamoalarni shakllantirish, g'oliblarni aniqlash va taqdirlash yuzasidan ma'lumot berildi. Ta'kidlanishicha, joriy yilning 15-fevraldan 20-mart kuniga qadar mahalla yoshlari o'rtasida voleybol bo'yicha o'tadigan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i kubogi musobaqasi 585 ta mahallaning 6880 nafar yoshlarini qamrab oladi. 3 bosqichda sektorlar aro, tumanlar aro va shahar bosqichida o'tkazish belgilangan. Musobaqalar o'tkazish uchun jami 26 ta sport majmualari tanlab olingan, shu yerlarda o'tkaziladi. Birinchi bosqich 15-chi va 15-chi fevraldan 25-chi fevralgacha tatbiq etilgan. Bu yerda mahallalardan qilingan jamoalar o'rtasida tashkil topilgan jamoalar o'rtasida sektor birinchiligi uchun bellashish bo'ladi. Bu yerda g'olib bo'lgan jamoalar sektorlar bosqichidan ishtirok etish huquqiga ega bo'ladi. Ikkinchi bosqichda bu 26 fevraldan 5 martga qadar bo'ladi. Bu yerda 4 sektordan 4 o'g'il va 4 qizlardan iborat jamoalar shakllanadi, aylanma tizimida tashkil etiladi. 3-chi bosqichda 6 va 20 mart kunlari barcha tumanlarda 12 qiz va 12 o'g'il bolalardan tashkil topilgan jamoalar shahar bosqichiga aylanma tizimida Yunusobod tumanida sport majmuasida o'tkaziladi. Ushbu musobaqa voleybol musobaqalarini o'tkazish tartibi to'g'risidagi tasdiqlangan nizom talablari asosida mahallalarda istiqomat qiluvchi 17 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlardan iborat o'g'il va qiz bolalar o'rtasida 3 bosqichda o'tkaziladi. Jamoa tarkibi jami 13 nafardan iborat, shundan 14-tasi bu ishtirokchilar va sportchilar bo'ladi. 1 nafari murabbiy, 1 nafari jamoa vakili va 1 nafar jamoa rahbaridan tashkil topgan. Mazkur musobaqaning barcha bosqichlarida mahallalararo va sektorlararo va tumanlararo bosqichlari quyidagi ishtirokchilar final bosqichiga musobaqasi ishtirokchisiga ruxsat berilmaydi. Bu bizda muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib keladigan sportchilarimiz, o'sha professional sportchilar, sport ustalari va sport ustalarining nomzodlari, 1-chi, 2-chi, 3-chi razredga ega bo'lgan sportchilar va murabbiylar mahallalarda yashash manzili bo'yicha doimiy ro'yxatdan o'tmaganlar jalb etilmaydi. Ta'kidlash joizki, mahallalardagi uyushmagan yoshlar o'rtasida voleybol sport turini yanada ommaviylashtirish, iqtidorli, iste'dodli yoshlarni saralash orqali Toshkent shahar terma jamoasiga nomzodlarni shaffof tarzda tanlab olish ham mazkur musobaqaning asosiy maqsadlaridan biridir. Shahzod Sultonov, Aziz Rayimboyev, Poytaxt.